ko'rsatamiz. Ko'pchilik yoqib ko'rsatinglar deb so'rashgan. Sizlarga hozir yoqib ko'rsatamiz. Yonmaydigan xususiyatiga ko'rsatamiz. Mana bitta aboy olib, xohlagan bir tanlab aboyni olib yoqib ko'rsatamiz biz sizlarga hozir. Mana benzin, toza benzin qo'yilyapti mana. Mana benzin qo'yildi. Mana yoqish jarayonini hozir ko'rsatamiz sizlarga. Mana bitta kamin mana yonmoqda hozir. Qog'oz bo'lsa ham stikli hovuz materialdan ega bu. Mana hozir shu jarayonni sizlarga benzin yonib ketdi mana. Endi aboyni o'zini mana yaqinlashtirib ko'rsatamiz sizlarga mana. Mana orqasi, orqa fondini ko'rsat boshqatdan. Orqa fondan mana orqa fondi, mana orqa fondi uzoqdan. Mana oldi fond mana yongan joyi mana yo'q mana. Ko'zlaringizni oldiga ham mana kelib yoqib ko'rsatishingiz mumkin. Yonmaydigan aboy, yonmaydigan bir anaqa bir material bu. Sinmaydigan, buklasi ham sinmaydigan. Mana sokinlarga o'zimizni mana uyimizga bo'lgani uchun hozir remont anosiga mana bunday qilib fasadni tersak ham bo'ladi. Buklab, yopishtirib tersak ham bo'ladi. Necha kvadrat zakaz bersangizlar, o'shancha kley qo'shib beriladi bunga. Xullas, telefon nomerlarimiz bor, barcha Telegram, YouTube kanallarimizga. Shunga zakaz bersangizlar, kelib, ko'rib, xohlagan rangdan tanlab, obzorga zakaz berishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.